Bodom ko'chatlarimiz gullab bo'ldi. Bir-birini chaynab bo'ldi mana. Asallar o'xshaydi, zo'r. Chiroyga kelyapti. Bunga Extra Force degan doridan qo'yamiz tagiga 2 marta. Mana shu shaqini 3largacha qo'yardi. Mana shundan g'ush meva, xudo xohlasa. Mana shu tanalardan bunga dorini vaqtida berish kerak. Dorini bermasa bular mevalar ko'p puchab qoladi, oziq yetkaza olmay qoladi. Shuning uchun dorini vaqtida berish kerak. Kuchliroq dori berish kerak. Hamma bodom ko'chatlarimizda o'ta zo'r gullari mana. Buni ko'chatdan ko'paytirib qo'yganmiz. Ishonchli ko'chatlardan bor, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Zakaz olamiz.